Assalomu alaykum. Dubayga uchib ketyapsiz. Ha, salom. Tilla bor edi, ola olasizmi? Yo'q, yo'q, uzr, aka. Aka, aeroportda o'zida bolalar olishadi. Akajon, bagajim to'la, kechirasiz mani. Bir minutga shundoq Ha, keling. aka, uzr. Aka, nechi pulingiz bor? Maniki ozgina ko'p edi, shunga sizga yozib turaylik. Aka, samolyotda olaman doim. Ha, yo'q, aka. Assalomu alaykum. Telefon bor edi. Ha? Olib chiqishi bor telefon. Yo'q, yo'q, uzr, aka. Shoshyapti. Telefon bor, aka, menda. Bormi telefon? Ha, bor, bor. Nechta? Yetarlicha, aka, bor. Bo'lmasachi? Aka, bor, iltimos, Bo'lmasachi shosham. telefoning bo'lmasachi aka? Nima xolos, aka, qo'ying, qo'ysangiz, aka. Nima xoloslab gaplashib bilashaman man bilan? Iltimos qilyapman sandan. Nima? O'zimni hayotim, aka, Qani iltimos. o'zimni hayotim. Ha? Bor, aka, telefonim bor. Baqirmasdan gapir, baqirmasdan, sekin gapir, sekin gapir, lo'llik qilma. Aka, telefonim, Telefon olib chiqish bor domlaman. Telefon bor domla. To'xta, to'xta, to'xta. Tashqariga chiqing. Ha? Tashqariga chiqing. Nima qildim men? Toshgan